Мурадҷон Ахмадалиев, 9-та ҷанг, 7-та нокаут. Хосе Веласкес, улкан таҷриба эгаси, 29 ғалаба, 6 мағлубият, 2 дуранг. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan YouTube'dagi O'zbek boks MMA kanali. Xabaringiz bo'lsa kerak, bugun 20 noyabr tongida hamyurtimiz Murodjon Ahmadaliyev 2-chi marotaba chempionlik kamarini himoya qildi. Professional boksning 2.5 yengil vazn, ya'ni 55 kg toifasida WBA va IBF kamarlari sohibi Murodjon Ahmadaliyev 20 noyabr tongida AQShda navbatdagi jangini o'tkazdi. Manchesterda bo'lib o'tgan jangda hamyurtimizga chililik Jose Velasquez raqiblik qildi. To'liq 12 raund davom etgan bahsda hamyurtimiz Murodjon Ahmadaliyev ochkolar hisobiga g'alaba qozondi va kamarlarini himoya qildi. Jangga keladigan bo'lsak, dastlabki 6 raundda Ahmadaliyev ustunlikka erishgan bo'lsa, va 7-chi raundga kelib Velasquez faollik ko'rsatdi va bir qator zarbalar yo'lladi. Oxirgi raundlarda ham Murodjon raqibiga nisbatan faolroq harakat qildi. Bilsangiz kerak, bu jangni to'liq versiyada YouTube'ga yuklay olmaymiz. Shuning uchun pastdagi silk orqali Telegram kanalimizga o'ting va to'liq jangni tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Shu orada pastdagi yoma silkasi orqali o'tib, shunday janglarga pul tikish va pulingizni ko'paytirishingiz mumkin bo'ladi. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, albatta like bilan baholab o'tishingizni va keyingi video roliklarni o'tkazib yuborilmasligingiz uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Xayr, omon bo'ling do'stlar. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Alhamdulillah mana chempionlik kamarimni himoya qilib oldim. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hurmatli prezidentimga, biz sportchilarga juda ham katta shart-sharoitlar yaratib berilyapti. Xudo xohlasa shu shart-sharoitdan unumli foydalanib, butun jahon arenasida O'zbekistonimiz bayrog'ini shunaqa baland cho'qqilarga ko'taramiz inshaalloh. Yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildiraman O'zbekiston boks federatsiyasiga, Olimpiya qo'mitasiga, ota-onamga, murabbiylarimga, Pepsi kompaniyasiga, Buka Boxingga, Basalt kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Basalt, siz yurtdoshlarimizga, muxlislarimizga mani jangimni prime efirda olib berdi. Kattakon rahmat. Xudo xohlasa O'zbekistonda ko'rishamiz. Hammaga rahmat.